Assalomu alaykum. Bahor eshik qoqib turgandik. Sezdingizmi? O'lkamiz uzra bahorning hidi anqib, ko'klamning ifori taralib, odamlarni yaxshilikka, harakatga, mehnatga chorlayotgandik. Ha demak, onaxonlar doshqozonlarda sumalaklarni qaynatsa, qizu juvonlar soch bargaklarini taqib, o'smalar qo'yib, go'zallikka oshno bo'lishga intilishadi. Ana shunday vaqtlari o'lkamiz bayramona liboslarni kiyib, xalqimiz bilan birgalikda yanada go'zal ko'rinadi. Yo'l-yo'lakay mana shunday bahoriy tilaklarni ko'ngilga tikkan holda Mo'jizalar makoni nomli ilmiy ommabop ko'rsatuvimizni e'tiboringizga havola etish niyatida Angren shahriga yetib keldik. Odatda tog'li qishloqlarda bahor kechikib keladi deyishardi. Lekin bu yerda ko'klam shoshib, pishib yetib kelishi bilanoq atrofni o'zgartirib, o'zi haqida xabar berishga oshiqdi. Ko't o'lanlar orasidan mo'ralab turgan sariq chechaklar va binafshalarni aytmaysizmi? Yorug' olamga bo'y taratib, o'zini ko'z-ko'z qilishga shaylanayotgandek, jilmayib turgan malikalarga o'xshaydi. Xullas, atrof boshqacha. Har qalay, bizning ko'zimizga boshqacha ko'rinib, tog'li qishloqning xush havosidan to'yib-to'yib nafas olib, kengliklarga hayratlanib boqamiz. Biroq biz bu yerga faqat shu tuyg'ularni ich-ichidan his etish uchungina kelmaganmiz. Maqsadimiz Angren tarixiga bir nazar tashlab, Oqqush bobo to'g'risida batafsilroq ma'lumotga ega bo'lish. Bu maskan Gulbog' mahallasida joylashgan. Bizi Gulbog mahallamizda 34ta ishlab chiqarish korxonalarimiz bor. Angren sanoat shahri deganda bizi mahallamiz misol bo'la oladi. Bu korxonalarga bizi mahallamiz yosh yigitlarini ish bilan ta'minlab berishgan. Aholimiz gaz bilan ta'minlandi. Bog'chamiz yo'q edi. 100 o'rinlik bog'cha qurdik. Hozirgi kunda bolalarimiz, mahallamiz aholi foydalanibdi. Xursand mahallamiz. Mahalla raisi bilan suhbatlashib, mahalla fuqarolar yig'inidan chiqayotgandik, bolalarga duch keldik. Xormela bolalar. Assalomu alaykum. Oqqush bobo haqida bilasizlarmi? Yo'q. Yo'q, uncha bilmaymiz. Sizchi? Assalomu alaykum. Yo'q. Men bilmayman Oqqush bobo. Hali o'qimadim. Bilmaysiz-a? Yo'q, hali. Yaqinda hashar bo'ldi. U yerga biz borib hasharga yordamlashdik. Ariqlarni va daraxtlarni tozaladik. Oqqush bobomiz Gulbog' mahallasida joylashgan bo'lib, bu haqida to'liq ma'lumotga ega emasmiz. Oqqush bobo haqida bilmayman, lekin Oqqush bobo qabriston juda obod. Bitta doim 1 yilda 4 marta, 5 marta doim hashar bo'lib turadi. Sizlar ham qatnashasizlar? Ha, kecha ham borib keldik. Bilmaymanmi? Bilishni xohlardingiz? Ha? Ha, men ham shu bilishni xohlardim. Oqqush bobo ziyoratgohi Ohangaron daryosi bo'yida, bahavo sulim maskanda joylashgan bo'lib, tog'larning yoqimli nafasi urilib, dimog'ingizni chog' etadi. Bu yerda 7 gektarga yaqin maydonni egallagan qabriston bor. Tepalik ustida atrofni qo'riqlab, yaxshilikka chorlab turgandek ikki avliyo maqbarasi turibdi. Biroq bu maqbaralar hali qayta qurilib, alohida ta'mirlash ishlari olib borilmagan bo'lsa-da, juda ham ko'rimli joyni egallagani uchunmi, o'ziga xos tarzda nur taratib turgan kabi fayzli ko'rinadi. Betta qishloq ham bo'lmagan avval. Keyinchalik Angren paydo bo'lish paytida obli qishloq bo'lgan. Keyinchalik xalq kelib, mana shuncha aholi ko'payib ketdi. Shundan keyin bet mazorga aylanib turib, mana hozir qabristonga aylangan. Aholi joyi kengaygandan keyin betam sekin-sekin joyi torayib boryapti. Bizdan oldingilar, kattaroq kishilar ularda hammasini aytishgan. O'sha davrdagi biz ahamiyat bermaganmiz bu narsaga. Ha, oldin qiziqmagansiz. Ha, keyinchalik mana o'zimiz mustaqillik bo'lgandan keyin mana shu davrlarga o'tib turib, masalan, obodalashtirish ishlari, mana atroflarni tozalash, o'rash, o'sha ishlar olib borilyapti. Endi bunga xalq chiqyapti hammasi. Hasharga. Hashar aytilgan paytda xalq kelib, mana shu yerda birgalikda hammasi jamoat jam bo'lib, tozalash ishlarini masalan ko'rish kerak bo'ladi. Hozir yana mana mahalla raisi aytibdi, yangi yerimiz bor, endi joy torayib borgandan keyin qo'shiluvchi yerlar bor. Uni hozir yozuvda ko'rsatilgan ekan. O'sha ozgina vaqt ichida hal bo'ladi degan.
uzaytirib yetga cho'ziladi, keyin bu yoqda ozgina yer bor, o'shani obodonlashtirish qilib, endi hozirgi zamonaviy qilib o'zgartirish kerak hammasini. Ko'rsatuvimiz an'anasiga ko'ra avvalo xalq fikri, mahalliy aholi mulohazalari bilan tanishish niyatida bu maskanning tarixi haqida eshitgan, bilgan odamlarni surishtirgandik. Abduxoliq ota bizga peshvoz chiqdilar. Oqish bobo qabristoni bir necha asrlik tarixga ega. Mana shu biz turgan joyimizdan o'ng tomonimizda hech narsa bo'lmagan, no ovul, no qishloq bo'lmagan. Mana bu chap tomonimizda ko'ryapsizlar, daryo bor. Daryoning narigi tomonida o'sha ovullar, qishloqlar bo'lgan. O'sha qishloqlarda odamlar sholi ekib, mehnat qilib kun ko'rishgan, ya'ni sholipoya deyishgan joylarni oldin. Sholipoya ekib o'sha yerda kun ko'rishgan odamlar vaqti soati kelib shu qabrlarni u yoqqa qo'yishdan voz kechishgan. Chunki mana bu oqayotgan daryomiz suvi bahor paytlari toshqin bo'lgan paytda u yoqlarga urib ketgan. Urib ketgandan keyin ular qo'rqib mayitlarga kelajakda o'sha suv bosib ketadi degan maqsadda qabrlarini bu yoqqa olib chiqishni lozim topishgan. Shu aravalar bilan, otlar bilan o'sha mayitlarni qanday qiyinchiliklar bilan olib chiqishgan bu yoqqa. Aslida mana shu daryomiz ko'ryapsizlar soydan 15-20 metr balandlikda. Eskidan Angren Ahangaran daryosi deyiladi. Mana bu hozirgi paytda bu daryomiz mana jarimiz tagida yotibdi. Oldinlari bu suv o'sha narigi betda edi, narigi tomonda edi suvimiz yotar edi. Men 10-15 yoshligimda eslayman, odamlar simlarni ichiga toshlar solib, o'shanaqa toshlar, keyin mana unaqa uchburchak qilib o'shanaqa qurib qo'yishgan. Keyinchalik o'sha suv yana o'zanni bu yoqqa tashlab yuborgan qabristonimizni paydo bo'lishiga asosiy sabab mana shu. Otaxon gapni Oqqush bobo maqbarasi yonidagi shu nom bilan ataluvchi qabristonning tashkil bo'lishidan boshladi. O'z-o'zidan gap borib, qishloq, mahalla tarixi bilan ulanib ketdi. 300-400 yillar muqaddam bu yerga bir parkentlik Ismoil Xo'ja degan shaxs kelib qolganda shu gulbog'imizning mahallamizning bir tepalik joyiga kelib shu yerdan qo'nim topgan, bir chayda qurgan, shu yerda yoqib qolgan uchun yashay boshlagan. Mana shu joyni demak bir qandaydir obod qilsam bo'lar ekan degan maqsadda u Qorabog' soyimiz bor. O'sha yoqdan bir ariq tortib kelsak bo'lar ekan degan maqsadda keyin mana bu Obliq qishlog'imiz eski qishloq. Eski qadimiy bu yoqam. Obliqdan odamlar kelib bu yerda ham uncha-muncha lalimi, ya'ni suvsiz uncha-muncha ekinlar ekishgan odamlar bo'lgan. Ana o'shalar bilan birgalikda borishib ariq qazib kelishgan. Ariq qazib kelishgandan keyin u yerda suv kelgandan keyin jonlanganda daraxtlar ekishgan, gullar ekishgan, hamma yoqlar jonlanib, keyin odamlar kelib uncha-muncha dala hovullar qila boshlashgan, uylar qura boshlashgan. Shu arada keyin Ismoil Xo'ja otamiz ham shu kelib yurganlarning qizlaridan biriga uylangan. Uylangandan keyin u 3 o'g'il bir qiz ko'rgan. Birinchi o'g'illari Orifxon, ikkinchisi Saydali Xo'ja, uchinchi o'g'li Xotam Xo'ja qizlari bo'lgan. O'sha Orifxon otamizni o'g'illari Oyxo'ja bo'lgan. Oyxo'ja otamiz o'g'illari Fayzullaxon ota hali hayot, 86 yoshlari bu yil. Ana shu gulzor bo'lib qolgan ekan odamlar keyin gul bog' deb atay boshlashgan. Bu mahallani tarixi. Tarixi. Ana shundan keyin 40-chi yillarga kelib Angren shahri ko'mir koni ochilgandan keyin temir yo'l yetdan o'tgan, temir yo'l o'tgandan keyin temir yo'l yoqalab uylar qurib stansiyada ishlashganda. Ana undan keyin mana biz aytgan sholipoyaning odamlari bu yoqqa ko'chib kela boshlashgan. Ko'chib kelishib o'sha temir yo'lning narigi betiga, bergi betiga uylar qurishib, mana endi ko'payishib ketdik. Qabriston hali ham mana shu qabriston bo'lib qoldi. Mahalliy aholi o'z o'tmishiga befarq emas. Ular ziyoratgoh to'g'risida Oqqush bobo haqida qiziqib surishtirishgan. Shunga qaramay, ma'lumotlar juda kamligi uchun chala yarim eshitib bilishgan xolos. Oqqush bobo haqida nima deysiz? Nima bilasiz? Oqqush bobo haqida endi biz qanaqadir rivoyatlar bor. Bir rivoyat eshitdim, odamlar bir vaqtlari shu
Farg'ona tomonlardan kelar ekanda kelgandiki mana shu yerdan oqqushga o'tirishib Makka tomon uchib ketishar ekan, borib haj qilishar ekan degan bir rivoyatni ham eshitganman. Qariyalarimizni o'sha yoshligimiz paytida eshitganimizcha oqqush timsolida kelib shu yerga qo'nib, shu yerda qo'nim topgan deyishadi shu rivoyatmi, afsonami bu? Şu endi eşitkenimiz, bilgenimiz şu. Lekin kaçan, kaysi yıllarda bugün bunarsa, neçi yıllar o tüketken bunarsanı biz bilmeyimiz. Şu yerde konum topu koyganlar. Şu yerde manşu cöyde, şu kişinin haberleri mahvarıdı. Bette endi Akışman Oğuzların cöyü var. Az yine vakti içinde yaşayıp oturgen cöyü bugün de, bundan taşkarı, yana başka cöyler yan burada bunlardı. Ya bitten taşkarı Akışman. Yara var başka cöyleri. Bizi joydaymiz boshqa yoqda. Lekin qiziqib ko'rsanglar ham topa olmagansiz Oqish bobo haqida. Yo'q. Kim o'zi bu odam, qaysi davrda yashagan, nimaga bunchalik tarixda qolib ketdi? Shuning uchun hech topa olmayapmiz. Shuning uchun biz O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Sharqshunoslik universiteti qo'lyozmalariga murojaat qildik. O'zim ham borib keldim. Isomiddin Yarmatov professor aytdiki, tarixi ohangaroniy degan bir qo'lyozma bor. O'sha qo'lyozmada albatta shu bo'lish kerak. Shuning uchun o'sha qo'lyozmani topish kerak. Fors tilida yozilgan deb aytdi. Shuning uchun biz xat yubordik. O'tgan yilning 21-yilning 15-oktyabr kuni o'sha qo'lyozmalar fondiga xat yubordik shahar hokimi nomidan. Bilmadim endi xat keladimi, kelmaydimi. Agar kelmaydigan bo'lsa yana borib kelamizmi balki. Demak, o'zi qiziqasizlar. Bu odam kim bo'lgan? Chunki mana endi bizlar ham endi yoshimiz 70 dan o'tdi. Endi bizdan keyingilar so'rashyapti-da. Biz o'zimiz bilmaymiz. Bizdan keyingi farzandlarimiz, nevaralarimiz nima uchun Oqqush bobo bilasizmi deb so'rasa, javob bera olmay qolyapmiz. Shuning uchun buni aniqlashtirish uchun harakat qilyapmiz. Lekin shuni topa olmasak, ertaga bizning farzandlarimizdan nabiralarimiz so'rashadi. Ota, nega bunaqa Oqqush bobo nomi nima desa, ular ham javob berisha olmay qolishadi-da. Çünkü bizi atalarımız hem bilişmegende bunu. Bilişkende bizge ait bitken bu şehirde. Ondan aldın ki atalarımız hem yani bilmeyemiz onları. Uzak davrladı yaşayanlar malum bu yaptı da bu kapıda. Cüda, şimdi bir neçe asırlıkta yani o Oqqush bobo yani bu tarihi şahs. Yani lekin kaç tamamdan evliya adam bugün mü, bir tabip bugün mü, ya ki başka kim bugün aniq bilmaymiz deymiz biz. Demak, xalqqa, yurtga nima xizmat qilganligi noma'lum. Noma'lum. Ibrat qilib ko'rsatishga bilmaysizlar. Bilmaymiz-da shuni. Bilish xohlaysizlar. Bilishga albatta, shuning uchun harakat qilyapmiz. Endi agar mana shu yozgan qo'lyozmamiz topilsa, o'shandan bir yordam kelib qolsa, juda ham zo'r bo'lar edi. Tarixini yozib qo'ygan bo'lar edik. Bizdan keyingi nevaralarimiz, chevralarimiz hammasi bundan bahramand bo'lar edi albatta. Kelajak avlodlarimiz, farzandlarimiz, nevara chevaralarimiz bahramand bo'lishadi. Bu yaxshi niyat, bu ezgu istak. Bu istak bizni ham befarq qoldirmadi. Mavzu yuzasidan izlanib, bu yerga yana qaytishni ko'ngilga tugdik. Oqqush bobo, bu haqda eshitishimiz bilanoq ko'z oldimizda ertaknamo ko'rinishlar paydo bo'lgandi. Haqiqatan ham bu yerga keldik, ajoyib manzara. Bu yoqda daryolar, u yoqda esa tog'lar ko'zga tashlanadi. Balandlik ustidagi maqbara esa hayot haqida, vaqtning g'animatligi to'g'risida bu dunyodan bizdan faqat yaxshiliklar qolishi haqida o'ylashga undayotgandik. Lekin shunga qaramasdan mahalliy aholi guvoh bo'lganimizdek Oqqush bobo haqida u kishining kimligi-yu nima ishlar qilgani to'g'risida ma'lumotga ega emas. Demak, ko'rsatuvimiz an'anasiga ko'ra mutaxassislarga murojaat qilamiz. Siz nima deysiz sahifasiga navbatni beramiz. Ohangaron daryosi havzasida qadimdan juda ko'plab ajoyib go'zal shaharlar bo'lgan. Bu daryoni ikki sohilida ham hayot nihoyatda gurkiragan. Bu yerda talaygina hunarmandlarning yashay joylari, ustaxonalari mavjud bo'lgan. Endi agar biz bugun Ohangaron daryosi havzasida joylashgan ko'hna ziyoratgohlar, katta-katta qadamjolarni agar tilga oladigan bo'lsak, ularning soni 100 dan ortadi. Bugun esa biz
Oqqush bobo haqida gapirgimiz keladi. Sababi Oqqush bobo ziyoratgohi haqida juda kamchilik bilishadi. Lekin tarixi nihoyatda uzoq. Bu juda qadimiy ziyoratgoh. Gap shundaki, Gulbog' qishlog'i avvallari o'sha juda ham mashhur bo'lgan, eng katta qishloqlardan biri bo'lgan Obliq qadimiy Obirliq shahar o'rnida yashnagan, bugungi kunda nihoyatda o'zini olimlari bilan, yozuvchilar bilan, ajoyib insonlar bilan mashhur bo'lgan Obliq qishlog'ining hududi edi. Keyinchalik bu qishloq ajrab chiqib, uning nomi Gulbog' bo'ldi. Endi bu qishloqni Gulbog' deb atalishiga yana bir sabab bor. Bundan taxminan 400 yil avval bugungi o'sha Parkent tumanidan bir inson, Ismoil Xo'ja degan bir otaxon mana shu yerga kelib, bu joylarni yanada obod qiladi. Bu otaxonning bog'ida hamma fasllarda ham qizil gullar ochilib turar ekan. Shu keyin bu qishloqning nomi Gulbog' bo'lib ketdi. Yana mana shu Gulbog' qishlog'i hududida ikkita ajoyib ziyoratgoh bor. Oqqush bobo bilan Chinnibek ota. Oqqush bobo haqida xalqimizda bir ozgina ma'lumotlar saqlanib qolgan. Shunday bir chiroyli rivoyat, afsona xalq xotirasida yashaydi. Bundan taxminan 5-6 asr avvallari bu yerda o'sha Ohangaron daryosini sohilida juda ham ko'plab odamlar yashagan, hunarmandlarning ustaxonalari bo'lgan, ularning o'sha katta kichik hovlilari bo'lgan. Mana shu joyga kelishda anchagina masofa bosib kelish kerak bo'ladi. Mana shu bugungi deylik Piskent tomonidan Bukani yo'lidan. Bu qadimiy ipak yo'li. Mana shu qadimiy karvon yo'lidan ikkita otliq, ancha boy badavlat ikkita odam nihoyatda kuchli, baquvvat otlarni minib, ana o'sha bugungi biz aytadigan Gulbog' qishlog'iga yo'l olishgan ekan. Shunda bularga yo'lida bir ixchamgina, bir ko'rimsizgina oqsoq otni mingan bir odam uchraydi. Bular bu odamni sal mazah qilishadi. Mana shunday oqsoq otda qayergan borar edi endi. Biz-ku qushda uchib boramiz. Oq qushmidingki deb shu bilan keyin haligi odamdan o'zib ketishadi. Bir ozdan keyin katta oq qush mana shu ikkita odamning ustidan uchib o'tib, ularga qanotini tekkizib olisga ketadi. Bir muncha vaqt o'tgandan keyin bu ikkita otaxon bugungi o'sha Gulbog' qishlog'iga kelishsa, oqsoq ot turgan bo'ladi. O'sha bir kichkina kulbani oldida va o'sha kulbani oldida chiroylikgina dasturxon yozilgan bo'ladi. Shundan bilib bilishdiki, bir necha soat oldin mazah qilib, men sinmagan oqsoq otni mingan bir ko'rimsizgina odam o'sha Oqqush bobo ekan. Sababi mana bu dasturxon bu otam bularni kulib iliq kutib olishi va yana ayrim belgilar tufayli bular mana shu sirni bilib olishdi. Kechirim so'rab Oqqush bobodan har qancha o'sha xizmatlari bo'lsa xizmat qilishga tayyorligini bildirishdi. Bu bir rivoya. Lekin haqiqatan qadimdan mana shu xalq xotirasida yashaydi bu xotiralar. Oqqush bobo o'sha yerda yashab juda ko'p odamlarga foydasi tekkan ekan. Sababi bu ipak yo'lda, ya'ni karvon yo'lda joylashgan bularni o'sha xonaqohlari, ya'ni turgan joylari suvga yaqin bo'lgan, Ohangaron daryosiga yaqin bo'lgan. Shu bilan birgalikda o'sha hamma karvonlar o'tayotgan paytda mana shu joy nihoyatda qulay bo'lgan. Suv nihoyatda ko'p bo'lgan sersuv joylar, yozda salqin, qishda boshpana bor va juda ko'p karvonlar yoki yolg'iz sayyohlar, yo'lovchilar mana shu yerda ozgina dam olib, orom olishgan, Oqqush boboni duosini olishgan. Oqqush bobo xuddi oqqush singari nihoyatda qalbi pok, qalbi toza inson bo'lgan. Hech qachon yordamini odamlardan ayamagan. Kimki nima yordam so'rab kelsa, Allohga iltijo qilar ekan. Allohga duo qilar ekan. Mana shu yurt tinchligini, xalqi hayotini tinch osuda o'tishini, barakotli bo'lishini so'rar ekan. Bu dunyodan ko'z yumgandan keyin Oqqush boboni o'sha
hozirgi qabristonga dafn etishadi. Va ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin har gal avvalgi maqbara eskirib, buzilgandan keyin yana boshqa maqbara qurishar ekan. Ya'ni gulbog'liklar mana shu Oqqush boboni doimo xotirasini asrab, avaylab kelishgan ekan. Oqqush bobo timsoli o'zi xalqimiz xotirasida, tasavvufda anchagina yoyilgan. Masalan, o'sha Naqshbandiya tariqatida ham Oqqush timsoli bor. Ya'ni o'sha 3-chi pir Anjir Fag'naviyni demak, ayrim paytlari Oqqush qiyofasida ko'rishganligi haqida juda ko'pgina o'sha xotiralar saqlanib qolgan. O'sha Naqshbandiya tariqatiga oid adabiyotlarda. Mana bu yerda ham mana shu Oqqush timsoli poklik, halollik timsoli, go'zallik timsoli, ya'ni mana shu olamda inson go'zallikka, poklikka, halollikka, tinchlikka albatta intilmog'i lozim va bularni vujudga kelishida uning o'rni, uning ahamiyati juda kattaligi haqida gapiriladi, aytiladi. O'ylaymanki, albatta mana shu afsonaga qandaydir turtki bo'lgan bir tarixiy hodisalar yotibdi. Lekin bugungi kunda ularni barchasi biz uchun afsona bo'lib qoldi. Birgina isbot bu mavjud bo'lgan qabr va xalq xotirasida qolgan Oqqush bobo nomi. Angrenning Gulbog' mahallasida joylashgan Oqqush bobo ziyoratgohida Oqqush bobo bilan yonma-yon yana bir maqbara bo'lib, albatta bu haqda ham ma'lumot berishni o'rinli hisobladik. Bu yerda ikkita maqbara ko'rinyapti-da. Ikkinchisi kim? Ikkinchisini Chinnibek ota deyishadi. Uni eshitishimizlarga qaraganda Chinnibek ota tabib bo'lgan ekan, zo'r tabib bo'lgan ekan odamlarni. Shuning uchun ham odamlar uni ismlarini ulug'lab maqbara qilib qo'yishganda. Chinnibek ota haqida anchagina ma'lumot bor edi, bular hammasi mana endi vaqt o'tishi bilan yo'q bo'lib ketdi. Lekin bu inson ham nihoyatda bir jasur, mashhur bir odam bo'lgan. Mana shu joylarni obod bo'lishiga, deylik, odamlarni bir hayotini bir oz bo'lsa-da yaxshilanishiga hissa qo'shgan inson bo'lgan. Bugun Chinnibek otani avlodlari bor turli joylarda. Bu odamga ham bir kamtargina maqbara solingan. Mana shu ikkita ziyoratgoh Ohangaron daryosi shunda bo'yida, mana shunda sohilda joylashgan bo'lib, bugungi kunda ham albatta o'sha biladigan odamlar uchun bir qandaydir bir taskin topadigan joy. Endi bu qabriston hududi haqida gapiradigan bo'lsak, Oqqush boboni qabri mavjud bo'lgan joyda avvallari qabristonga kiraverish boshqa bo'lgan va bu yerda bir kattagina joy bo'lgan, xalq bu yerda sayillar o'tkazgan. Xalq bu yerda o'zini o'sha eng ulug' kunlarini, ulug' bayramlarini bu yerda o'tkazgan, ya'ni o'sha ota-bobolarini eslab, ularning haqiga duolar qilib, undan keyin mana shu bahor kirganida yerni, atrofni obod qilishga qaratilgan barcha niyatlarni, rejalarni aynan shu yerda muhokama qilar ekan butun xalq. Bundan xulosa qilishimiz mumkinki, mana shu Oqqush bobo ziyoratgohi mavjud bo'lgan joy avvallari bu yerda juda ko'p daraxtlar bo'lgan, bir ajoyib chiroyli bir bog' bo'lgan va mana shu bog'da doimo xalq yig'ilgan. Demak, bu Oqqush bobo yotgan joy hech qachon bir qarovsiz qolgan emas. Hamma zamonlarda xalq bu yerga kelgan, xalq Oqqush boboni ziyorat qilgan va hayotda davomiyligi, mehnat, oila, kelajak ularni hammasi davom etishi kerak degan bir g'oya bilan bu yerda bir yaxshi rejalarni tuzishgan. Bugungi kunda Gulbog' qishlog'i ana o'sha an'anani davom ettirayotgan bo'lsa ajab emas.
Yana bir gap, shu yerlik aholi bilan suhbatlashganimizda Oqqush bobo angrenlik Ulug' Ishoq ota, Gumbaz ota, Ervali bobolar bilan yaqin bo'lgan. Shu bois bu avliyolarning qabrlari bir to'g'ri chiziqda joylashgan deyishdi. Bu albatta xalq fikri. Sog'lom mahallasi hududida ikkita katta ziyoratgoh, ya'ni ota va o'g'il yotgan ikkita alohida maqbara. Bular nihoyatda katta avliyo bo'lishgan. Agar biz xaritaga qaraydigan bo'lsak, Gumbaz bobo, Ervali bobo, ular yo'lni chap tomonida bo'ladigan bo'lsa, Oqqush bobo o'ng tarafida. Bu ziyoratgohlar hammasi Ohangaron daryosini o'ng qirg'og'ida joylashgan, o'ng sohilida joylashgan. Va bularni yo'llari bir-biriga tutashgan. Chunki qadimda olib boruvchi to'g'ri yo'l bo'lgan. Bu avliyolar, bu ulug' bobolar bir-birlari bilan muloqotda bo'lishgan. Bir narsani unutmaylikki, Xo'ja Ahmad Yasaviyni vafotlaridan keyin bu ulug' avliyoni juda ko'plab shogirdlari butun Shosh vohasiga yoyilib ketishgan. Shosh vohasiga yoyilib o'sha 80 otalar o'shalar tarkibidan ko'plab Uvaq ota, Ulug'sog' ota, Oqqush bobo, Ervali bobo, Gumbaz bobo bular barchasi ana o'sha poklikka, halollikka da'vat etgan, o'zini mehnati bilan non topishini, deylik, o'sha oila mustahkamligi, hammasi mehnatga bog'liqligini bular doimo aytib o'tishgan. Doimo xalq orasida bularni bir chiroyli, go'zal nasihatlari, bularni bir nihoyatda kuchli da'vatlari keng yoyilgan bo'lgan. Shuning uchun nafaqat Ervali bobo, Gumbaz bobo, nafaqat Oqqush bobo, talaygina yuzlab avliyolarning bugungi kunda mana shu Ohangaron daryosi havzasida qabrlari saqlab qolingan. Ularni o'sha yashab o'tgan joylar haqida ayrim belgilar bor. Bu borada hali juda ko'plab ish qilishga to'g'ri keladi. Qidiruv davom etyapti, izlanish davom etyapti. Va masalan bizning Oltin meros fondi ko'p yildan beri mana shunday joylarni izlab topadi. Oqqush shunday bir yalt etib osmonda bitta ko'rinadi va yo'q bo'lib qoladi. Xuddi shunga o'xshab, o'sha bir marta shu bitta porlab o'chgan qancha nomlar bor. Lekin xalq xorasida, xalq xotirasida bu nomlar yashayapti. Demak, izlanish davom etadi. Tarix zarvaraqlarini varaqlar ekanmiz, uning sahifalarida hali biz bilmagan manzillar, maskanlar ko'pligiga guvoh bo'lamiz. Bu orqali yurtimizning naqadar uzoq tarixga borib taqalishi haqida o'ylab qolamiz. Albatta-da, biz o'tmishimizni qanchalik yaxshi bilsak, kelajak maqsadlarimizni aniqlashda bu bizga asqotadi. Shunday ekan, Mo'jizalar makoni nomli ilmiy ommabop ko'rsatuvimiz davom etadi. Ko'rishguncha!